Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum hürmetli televizyon görüşler. Yeni bir katımlık Oçuk Söhbet programımızı görüşünlerine kızgın karşılayımız. Ben Abdullah Yalqun. Kadirli görürmelerimiz amala malum boğandak programımızda milletimizge dair xilma-xil mavzularda şu sahaninki mutaxassislerini taklif qilib her xil temalarda söhbet edip berip kelyapmiz. Bugün mü tünügün e'lonimizda bergandek muhim bir masala haqida, u Yevropadagi Sharq Turkiston davası haqida program edip bardığanlığımızda degan edik, e'lon qilgan edik. Shu munosabat bilan huzurlarda o'tiribdik. Aldı bilan men programdagi mehmonlarımı bir tanıştırib o'taman. Studiyada qimmatli mehmonim Aysa Saud efendim, Gollandiya Uyg'ur markaziniki mas'uli. Shundaqla tor orqali qatnashayotgan har qaysi davlatlardan, Germaniyadan hurmatli Turg'unjon Alauddin Dünya Uyg'ur qurultayiniki Dini İşler Komitesi Reisi, şundaqla Sharq Turkiston Ulamolar birligining Germaniyadagi vakili. Şundaqla Finlandiyadan Doktor Muhammad Ali Ataullah ustozimiz var. Sharq Turkiston Ulamolar birligining Finlandiya vakili. Şundaqla Abdurrahman Abdullah Gollandiya Yevropa Sharq Turkiston Ma'rif Jamiyati Reisi Abdurrahman Abdullah efendim sirtin qatnashib hammaylarniki programımızga qatnashib berganligi uchun ko'pdan ko'p rahmat aytamiz oldi bilan. Rahmat sizlarga. Ko'p rahmat. Allah razı olsun. Qadrli ko'ruvchilarimiz, programımız Naq Maydandan YouTube ve Facebook kanallarımız orqali tarqatilib o'tadi. Ekranlarda chiqib turayotgan nomerlar orqali programımızga aloqador fikr, taklif, savollaringiz bo'lsa, yo'llashingizni umid qilamiz. Shundaqla ko'plagan qarindoshlarımızdan foydalanish uchun ham bahrlab qo'yishni ham unutmaysizlar. Bevosita programma kirib ketsak bundan sonra sildan başlasam stüdyoga yenimde bo'lganliklari uchun hem hammamizga ma'lum Sharq Turkiston masalasi mushu Xitoyning lager siyosati boshlangandan keyin jiddiy bir shaklda xalqaro kun tartibidan tushmay kundalik har xil bu Xitoyning jinoyatlari oshkorlanib kelyapti. Buningga ergashib nurg'un davlatlarniki buningga qarata berayotgan inkosimi kuchlanishga boshladi. Amerika'dan keyin irqiy qirg'inchilikni e'tirof qilgan davlatlar ichida Kanada parlamentidan keyin ham uchinchi davlat, ama Yevropa qit'asidagi Yevropa davlatlarining ichida birinchi davlat bo'lib Gollandiya e'tirof qilgan bo'ldi buni parlamenti. Mushu qiziq nuqtadan boshlasak, albatta biz shu vaqtlarda xabarlarimizni berdik. Siz shu yerda uzundan yana yashab kelyaptilar. Mushadan kirgan bo'lsak, buni qanday bo'lib bu bosqichga keldi, sabab bo'lganlar kimlarning ta'siri sabab bo'ldi yoki Xitoyning jinoyatlarininki dunyoga oshkorlanishi asosli sababmi yoki tashkilotlarning sababimi degandek bu bosqichga kelish bosqichini anlatmaymiz. Bo'ldi, rahmat. Eng boshda men Istiqlol televiziyasining studiyasidan tunji qatim chiqyapman. Bu munosabat bilan aqasonlarga qizg'in rahmatim bor. Alloh tabarak va taolo sizlar qilayotgan xizmatni texam hassilab oshirib xalqimizni ozodlik, hurlik yo'liga boshlaydigan avangard medialardan qilg'ay. Endi siz so'rgan savolga keladigan bo'lsak, albatta Uyg'ur davosi siz degandek har yerda kuchlangan bo'ldi. Endi Gollandiya Yevropada nima uchun bu shaklda Gollandiya parlamentida qaror ilinib qabul qilindi deganda, albatta Amerikada bu qaror ilindi, keyin Kanadada ilindi. Undan keyin hammalarning xabar bo'lgandek Amerikada prezident saylimi bo'lib o'tgan bo'ldi. Undan keyin Gollandiyaga kelsak, Gollandiya tarixdan beri mush inson haqlari bayonnomasi e'lon qilingandan boshlab ta bugunga qadar bu insan haklarını qo'g'dashda ching turib kelayotgan davlatlarningki birisi. Endi albatta xalqimizga vatanda bo'layotgan zulm davomli bo'lgan bo'lg'achqa Gollandiyaning mediasida har kuni bir ikki xabar chiqmaydigan kun yo'q. Shu sababdan ham xalqaro jamiyatningki Xitoyga qarta bo'lgan paymonimi to'lgan sababdan Gollandiya parlamentida bu masala o'tirib qo'yildi. Qo'yilishdimi? D66 partiya, D66 ismli bir partiya o'tirg'i qo'ygan bo'ldi. Bu partiya bu o'qitish partiya
Bu partiya 1966 yılı kurulgan bulup sosyal demokratlar, sosyal liberallarga teve partiya. Bu partiya ne zamanısında kurgan vaxtida 44 kişi kurganken muşu partiya asas kılıp bizning meseleni Gollandiya parlamentida o'tirg'a qo'ygan bo'ldi. Uningdan keyin bu partiyaga 9-10 ga yaqin partiya qo'shilgan bo'ldi. Hukumatdagi partiyalar va hukumatga muxolif bo'lgan partiyalarmi bu partiyaga qo'shilgan bo'ldi. Natijada 2 ayning 25 kuni payshanba Gollandiya parlamenti bu dağdığılık hammamizni Uyg'ur xalqini, chet eldagi eng aqallisi Uyg'ur xalqini xo'sh qilgan bir bu qarorni olgan bo'ldi. Xo'sh. Undan sonra mehmonlarimizdan biraz söz alsam bo'libmi Gollandiyadagi shu Yevropa Sharq Turkiston ma'rif jamiyati ismi Gollandiyadan bo'lgan ekan. Hurmatli Abdurahmon afandim, siz bilan tunji qatim suhbat o'tkazyapmiz. Bu shu qarorning elinishi haqidagi sizning fikringizni biraz apaqsam. Aldolen Lan var burada safarın yendirek rahmetini bildirme ve görünümlerge hem devamlı yüzükte ya da hakan septaşlarımga salam yollayma. Ben gepni uzatmayla safarın sözler tegayetla başlap kirey. Menimki bu doğruda bu parlamentta bu kararınki çıkışı veya ki itiraf kılınışınınki alayda bir qancha sebeplere adep oylayman. Bu aslında birinci sebep bizimki vatanimizde Xitoy işgal kılgandan beri kılıvatkan zulmü hiçbir to'xtagani yok. Bu zulümge ergişip Xitoy guman qilib Xitoy shunda bir qilib qoldiki hech kim bir narsa demadi ki qanchalik yo'qotishlar bo'lib ekan deb shunday yomon g'arazni shu niyatlik bilan bu 2007-yili uch oshkora xalqaroning yuzida bu o'lim kampisi Nazi kampini qurib chiqdi. Qurib chiqqandan keyin bu Xitoyninki baxtiga qarshi bu qanday oldu desek, yani bu xalqaroga yeyilib ketdi bu kamp. Bu kampningki, o'lim kampisiningki yeyilib ketishning sabablari nima bo'ldi desek, masalan, birinchi guvohlik berildi. Sizdan Gollandiyadagi bütün vatandaşlar asosan ko'pinchisi bo'lib bular burada saqchilar, ma'lum qilganlar va televizorlarda köklep şu buğalık dedi. Lakin ki onunla lager şahitlerden bir kişi Gollandiya'ya gelgen oldu ve onun başka Amerika ve Kanada ve başka yerlerde Şemsiye ve Türkiye'ye geldik. Fakat lager şahitleri çıkıp cesaret şecaatlikçe iznince bir mecburi hatta oldu. Bunun bilen bu köklep takip etti. Takip için teşkilatlarını cıplamay, teşkilatlar bunu desteklenip, bunu yakşı bulunup, bütün parlament azalarını destek bulundu. Hem de ayrı düşüp, kanatlık diye lobicilik koydu. Türk külüşkenlerine oturup yapma çıkmadı. Sanın aksıda, yaklarının aksıda kökler külüşkendiğin için bu milletvekilleri olsun veya ki konferanslar olsun, değilgenler olsun bu bir dikkatini bozdu. Bozduğun için bunlar ki mesela bir yanı bir dikkatini tatkan yeri bu Gollandiyadaki insanlar, Gollandiyadakiler, Avrupalılar bunlar bunlar bir haberni anlasa, bir adamın bütün anlarlan şundaki ya doğru hata demezdi, onu özlere bunu yanıtlaydı. Soluk yanıtlar, onun da işin yavaşta onu oturup güzel çıkarttı.
bir kısam Kur'an-ı Kerim'de hemimiz biliriz. Ya eyyühellezine amenu in ja'akum fasikum binebe'in fetebeyyenu. Ya da bir haber kelse buna kanatında iniqlaydı ki. Bunda Cumhurbaşkanı oturuş yemesinden iniqlaydı ki. Bunu dedi, bunu gördük desek, kullanılan medyası, alaydalıkı bizim vergen guvalıklarımız, ya ki söyleyenlerimiz ya, bu Avrupa'da üzümür küzümüden bir küreyle hep vatanı verip, Şark Türkistan'daki lagır silahından yerlerge verip, Suvasını oturmay, aşağıdan canlı yayıltırıp, bundan aşkarlığın dinkin, bir yerde resmi ispatla oturusu kegen dinkin, o vaktada bu bundan diye halkı bunu da hakikaten işendi. İşinip yüzden adamları verip alayı becerde ispatla oturdular hep çıkan dinkin, Sakar'ın yukarı diyen gidecek, bütün zaten her gün 2-3 gün haberler çıktı. Çıktığı dinkin bu bütün Gollandiya halkı desek bilmeyen adam kalmadı Gollandiya halkı. Bunda olandan keyin bular qo'zg'algandan keyin milletvekilleri yani bu milletvekilleri şu halk oturup çıkan insanlar. Bularga besim qildi. Besim qilgandan keyin bu bir sebep edi. Besim qilib her tarafni qurlarni besim qilgan bo'ldi, tashkilotlarni besim qilgan bo'ldi. Undan keyin Xitoyninki bu yerda yomon g'ariza oturup çıkan bo'ldi ham bundan keyin bunda ketaversa bizga bu insoniyatni dushman bo'lgan degan boshunda bir ahvollar o'tirib chiqqan bo'ldi. Ondan keyin masalan ham oxirdagi meniki nima endi bu Gollandiya bo'lsa Yevropadagi G'arbiy Yevropada joylashgan shu erkinlik degan narsaga biroz chiqib ketgan bo'lsa, ammo erkinlik kimlar qarishi insonlarga kirib ketgan. Bu haq huquq masalasi, inson haqqi degan narsaga haqlar diqqat qilgan bo'lib chiqqan. Bu sabablar tüfeyliden yüzündeki milletvekilleriga çıkan milletvekillerine kanatlıkta besim işletti. İşletkenlikin bu hemmisi birleşip gelip diğer kanatlıkta hakikat olmalı için gerçek Xitay o kadar besim işletken olsun mu? Bu devlet gerçek küçük bir devlet olan olsun mu? Bu hakikatin üstünde biraz küçüktürüşten niyet kılgan olsun mu? Ben partilerden ama bu hakikatin altında yani makulluma sunulmayı bu hakikatine vazgeçemedi, destek itip gitmedi. Bu içindeki ıslah, içindeki bu karar elinde. Bu sebepler tüfeylidin bu şu karar elinde hep düşünsek hata düşünmeyen buluruz. Hoş köptün köp rahmet. Elbette bunu hükümetlik Gollandiyadaki hükümetlik karşı ağan almagan meselesini keyin yana ayınıp paranlasak başka mehmallarımı saklap ketmeslik için de ayınıp devam kılsak. Aslında bir gün kadirli körmelerimiz elanımızdan belgendeki bir gün aslında Şivesiya'dan mı Necap Turgun Şivesiya Uygur Mağrip Uyuşması'nın kirayesi Necap Tursun Efendim'e katlaşmak için ciddi bir iş çıkıp kaldık sebepten programda katlaşamadı. Bunu bir bildirip koyaydı. Hoş, Germaniyadan Turguncan Alavuddin Dünya Kurultayı'nın kedini işler komitesi reisi. Hem de Germaniyadaki Şarkı Türkistan davasındaki terakkiyatı, nimeşler, yanlıklar bulup bunu biraz sizden anlasak. Rahmet, aldırdan İstiklal televiziyasiga rahmet eytimen ve takım o yaxşı teşvikatlar verişe için Allah'tan muvaffakiyet dileymen. Germaniyada dava yaxşı mavatıdır. Hazır bulunmamış o Amerika ve Kanada ve Gollandiya'da bu Xitay'ın gazete Uygurlar ilip vervatkan ırkı kırgınçlık siyasetinde resmi ırkı kırgınçlıklar bir taraf kılgandan keyin Germaniya'dan bir hareketleniş başladı. Hoş. Hazır parlament azaları bilen şu grup başlıkları bilen görüşler boğdu. Yakında aldığımız birkaç gün içinde şu 6 partinin rehberleri bilen grup başlıkları bilen görüşmek için.
Bularmı bu Xitayning elib berayotgan irqiy qirg'inchilik siyosatini rasmiy irqiy qirg'inchilik deb bekitish uchun harakatlar qilyapti. Germaniya hozirga qadar endi oqib qilishidagi ba'zi bir sabablarning birisi shu Germaniya Yevropadagi Xitoy bilan tijorat ochiq bo'lmagan bir davlat ekan. Balki Xitoyga bakroq chiqroq mal sotadi ekan, foydani chiqroq oladi ekan. Shuning uchun bu Germaniya biroz bo'libmi hokimiyat ustidagi partiya biroz passiv holatda turib oldi, ammo o'qitish partiyalarning ayt yaxshi harakatlar bo'lyapti. Xo'sh. O'qitish partiyalardan tunugun bir partiya rahbari bilan ko'rishdik, bir rayonlik partiya rahbari. Bu kishi dedi bu sizlarning oldingi xijil, chunki bu hukumatimiz hokimiyat ustidagi kishilarimiz sizlarga degandek ko'ngil bilmayapti. Chunki Uyg'ur masalasi hozir butun dunyoda birinchi tema bo'lib o'tirib chiqayotgan bir qancha davlat buni rasmiy irqiy qirg'inchilik deb tunayotgan sharoit ostida Germaniyaning bu şekilde jim turib qolishi biz uchun bir xijil bo'ladi bir ish degandek so'zlarni qilib biz bundan keyin jiddiy harakat o'tkazsak bo'lmaydi. Sizlarning qanday faaliyatlaringizni biz qo'llaymiz. Parlamentda ve şu hükümet rehberlerinden hep barıdan faaliyetlerini biz elbette kollayımız. Sizlerle o bugün bu parlamentta bu mesele oturup çıkış için çıkrak köprak hareket çalışanını halayımız diyendek gap sözlerini kılıp verdilerini verip koydu. Yaxşı hareketler bulunan aldığımız gaplerde şu diyendek parlament tipik grup rehberleriyle görüşler yaparız. İnşallah Germaniya hoşuna bir devlet, asasen tilimi çıkarılıp gitmeydi. Germaniyanın bu kılıdı irqiy qirg'inchilikni bekitdi rasmi qabul qildidan sonra ishonchimiz bor. Xo'sh, bunga ko'ra harakatlar elib berilyapti. Yani parlamentning irqiy qirg'inchilik qarori elish masalasi haqida. Doğru. Xo'sh, unda olsa Finlandiyadan Doktor Muhammad Ali Ataullah. Sizden anlasam da Finlandiyadagi Sharq Turkiston da'vosiniki taraqqiyoti nima ishlar bo'lyapti. Albatta biz bu munosabat bilan bundan keyin inshaalloh har oyda bir qatim mush Yevropadagi har qaysi davlatlarda Sharq Turkiston masalasi da'vosiniki qanday taraqqiy qilib menayotganligi haqida ko'ruvchilarimizga ma'lumot berish uchun programmani muqim holatda o'tkazmoqchi. Bu xabarim bo'lib ko'ruvchilarimizga. Finlandiya albatta Yevropa davlatlarining ichida Sharq Turkiston masalasiga ko'ngil bo'lgan, hattoki shu Turkiya axborotlarida shu Finlandiya bosh ministri Sanna Marin xonimniki Xitoyning jinoyatlariga qat'iy ko'z yummaslik kerak. Dunyo hargizmi tijorat va iqtisod bu zulmlarni ko'rmaslik kelishga haqliq sabab bo'lolmaydi degan so'zi bilan nihoyatda sada chiqargan termi shu nimada Uyg'urlarmi buni shu kundan xabardarimizda ba'doq davomizning u yerdagi ahvolni sizdan olsak marhamat. Rahmat. Oldi bilan Istiqlol televiziya kanaliga rahmatimni bildiraman. Shundaqla bu Istiqlol kanali uzundan bir yaxshi xizmatlarni qilib kelyapti. Bo'libmi shu keyingi mezgillardagi Uyg'urlarning da'vatlarini yana kelib yaqinda bu Yevropadagi davlatlarniki ahvollarni bilib turish uchun bu programmani Alloh hammalardan rozi bo'lsin. Hamda Finlandiyaningki ahvoliga kelsak, Finlandiyada yashayotgan Uyg'urlarning soni boshqa davlatlarga qaraganda bir oz taxminan 204 deb taxmin qilamiz. Shunday bo'lsa-mu, Finlandiyaningki davlat sistemasida bularningki asosli qonunida inson haqqi huquqi
insanlarınki erkinligi, mustaqil hayot kechirishi degan ishlar ajoyib ahamiyat bergan bir davlatkan. Shu qatorda bizningki Finlandiyadagi Uyg'ur guruhimiz bilan kuchimiz yetgancha xizmatlarni qilyapmiz. Ammo talabga loyiq yetarli bo'lmagan bo'lsa-mu, shu ozgina xizmatlarning natijasini ko'rdik. Xo'sh. Boya siz deb o'tgandek, mushu yaqinda shu qarindoshlarimizning guvohlik berish natijasida BBC'ning xabari chiqqandan keyin bosh minister Sanna Marin tijoratni yoki manfaatni ko'zlab turib, inson huquqi ko'zini bo'lmaydi degan gapni Twitter atdi. Bundan keyin bunun chiqqan inkaslar ajoyib gap bo'ldi. Finlandiya haqiqatan bu ishga qizg'in ahamiyat berdi. Onun oldida Finlandiyada esa so'rg'u vaqtida bu bizning ahvollarni o'tirib qo'ygan 2 yil burun umidlar chiqdi. Hamda bu yerda Gollandiyaga o'xshash har kuni 2-3 xabar chiqib turmasa-mu, lekin haftalab ba'zi haftada bir qatim gazetlarda ko'ramiz Uyg'urlar to'g'riliq qilayotgan ahvollarni. Bulup bulmuş keyinki merkezlerde Bagil vakası atılmış şu Bagil vakasından keyin acayip Finlandiya halkının ahvalları kızgın ahvalda buluvatlı. Bununki sebebi Xitay özünün başlığı özü açmıştı degende biz hiç qanday yani Uyg'urlarga zulm qilmadi, bular normal hayot kechiradi. Bunda deb xalqlarni aldığan sıra bularninki aldırmaydiganligi oshkor bo'ldi. Nishqa deganda boy qarindoshlar deganda bizning gapimiz bilan bular xabar bermay o'zi buni ko'rib izlanib uningdikini xabar berdi ekan. Mushu 2009dagi 5-yil voqeasida bularninki muxbiri Qashqarga borgan. Qashqarga borib shu yerning vosita vishonib yurib xabar tarqatgan. Demak bular bizning ahvolimizni konu bildirken, hatta müşahit eden vatandaşlarımın vatanın ahvalını umumi düşündürse, biz sizlerinin ahvalından yaxşı bilimiz. Özümüzge hususi nime iş bu diye şunu söyledikken. Çünkü umumi ahvalını bulabilirken. Hoş. Köp rahmet. Hamda Gollandiyaga qaytib kelsak. Hoş. Hamda bu turdagi parlamentdan qaror elindi. Kanadada shunday bo'ldi. Taxiy hukumatga besim ishlatdi. Hukumat mu shu kuni qarshi olmaydiganligini bilganimda hukumatdagi partiyalar. Buni oldimizgi kunlarda qanday ta'sir bo'lishi mumkin? Bu hozir masalan shu 25-fevral e'lingandan keyin bugungi kungacha yana nurg'un o'zgarishlar bo'lgan bo'lishi mumkin hukumatga. Oldimizgi kunlarda nimani kutyapsizlar? Masalan, qanday bir o'zgarishlar bo'lishi mumkin? Biz bu qarorning shu parlamentda e'lingan kunidagi naq maydon xabariga qarayotsak, shu vaqtda namoyishmi qildik, ham naq maydondami parlamentning o'zining kanali bor. Kanaldan tarqatgan shu kanal qaraydigan bo'lsakmi, to'g'ri parlament qarorni oldi, ammo tashqi ishlar ministrligi Gollandiyaning yana shu maydonda bor. Dediki, buni nima insonlarga o'tkazilgan genocide deb atashninki nimasi bor? Umumiy yuzda qirg'inchilik deb atashninki qoida qonuniyati bor. Chuqur bu BDT'da ma'qullanish lozim. Uningdan keyin Gollandiya hukumati buni nima deb jinoyat deb taniydi. Deb shunday degan bo'ldi. Ya'ni buningdan biz nimani ko'rib olamiz deganda Tehi bu karar parlamentde elingan bo'lsa-mu, yana bu kararını icra qiladigan yerga yetib kelmadi degan bo'ldi. Yani bir til bilan aytsak, Gollandiyadagi Denk partiyasininki parlament a'zosi Tunaxon Qo'zininki so'zidan naql keltirsak, hukumatga berilgan majbur bo'lmagan tavsiya xarakterlik bir mesaj bo'lgan bo'ldi. Xo'sh, xo'sh. Albatta, g'arb ellardagi demokratik davlatlarda davlat 3 nimadan 3 apparatdan tarkib topadi. Qonun ijro qiladigan muassasa, qonun chiqaradigan muassasa, undan keyin
sot organları. Hoş. Yani bu yerda birinci basqıçdan bu ötdi degan gap. Hamda bu ikkinchi basqıçqa kelish uchun bu birinchi basqıçni o'tab bo'lgandan keyin ikkinchi basqıçga kelish uchun yana nurg'un qilinadigan xizmatlar bo'lish lozim. Eng boshda yana bu masalaninki keynidan söylab turadigan, harakat qilib turadigan bir aktiv bir guruh bo'lish lozim. O vaqtida bu o'tirg'i chiqadi. Yana buningdan kuchli dalil isbotlarni nima qilish lozim? Yani tepib mana mushundaq deyish lozim. Masalan, shu kunisi D66'ninki sözcüsününki so'ziga asoslangan vaqtida dediki, BDT'ninki 260 numaralık hüccetide muşu türdeki cinayetlerini insaniyetki kılıngan cinayet deb belgilengen. Biz bu şunun için bunu insaniyetki kılıngan cinayet deb tanıymiz degen bosumu yana Gollandiya hükümet dedi ki ya bunu çokum BDT karar veriş lazım. BDT karar verip onundan keyin başka devletler mi onun koşulsa onundan keyin Gollandiya hükümeti bu kararını icra kıladigan o'rin uningdan ijro qildi dedi. Xo'sh. Demak, tashkilotlarning ustiga nurg'un ishlar tushdi degan gap. Albatta, tashkilotlar, ya'ni bu yerda tashkilotlardan nimani maqsad qilamiz deganda, tashkilotlarni shu yerdagi Uyg'ur jamoatini, shu yerdagi aktivistlarni, shu yerdagi gollandiyalik bizning masalamizga ko'ngil bo'ladigan odamlarni, shaxsiylarni, bizni biladigan parlament a'zolarini bularni maqsad qilamiz. Yani bunu to'xtamay nima qilish lozim? Aqsiga kirib olish lozim. Xat yo'llash lozim, email etish lozim, telefon qilish lozim. Markazimizga, shu yerdagi dernetimizga chaqirib kelib seminar berishimiz lozim degan nurg'un xizmatlar bor. Uningdan keyin bu biz ko'zlagan maqsadga yeta olamiz. Ya'ni biz Uyghur bo'lish sifatimiz bilan o'ylab qolmaylikki, Gollandiya parlamenti bu qarorni chiqargandan keyin bu ijro qilinadi. Yoki o bosqichga yetib kelmadi. Ammo yetib kelish oldida yani. Bu albatta bunchilik ishiningki hozir Uyg'ur siyosiy davosida hozirgacha bo'lib boqmagan narsalarningki bo'g'ini biz uchun yaxshi. Ammo mukammal shaklda o'tirg'i chiqishi Xitoyning achchig'ini keltirganligi nihoyat yaxshi ish. Masalan, shu kunisi shu barliq Xitoy tashkilotlari bayonot e'lon qildi. To'g'ri. Shu kunisi biz necha yillardan beri namoyishlarni qilib, bayonotlarni e'lon qilib zuvanni chiqarmagan Xitoy konsulimi bildirildi. Nima dedi deganda Xitoy konsuli dediki, bu Gollandiya parlamentining olgan qarori sistematik yolg'onchilik dedi. Sistematik shaklda ilingan yolg'onchilik dedi. Mana qaranglar. Kommunistlarning yolg'onchiligi, xumparligi mishadan chiqadi yani. Yani ilqi yüzüdeki dağını başqalarga chaplashga tirishidi bular. Yani dapshaqliq san'ati var emas bular. Dapshaqliq san'ati var. Uningdan keyin siz degandek Gollandiyadagi biz anglapmı baxmagan atalmış Xitoy tashkilotlari birlashma bayonot e'lon qildi. Dediki bu yana shu ularning bayonotimi shu Xitoy konsulining bayonotidan jiq farqlanmaydi. Unda bo'lgandan keyin yani Xitoy fuqarolarimi qanday bir davlatga berib yashasin, mayli o davlat demokratik 100% demokratik davlat bo'lsa-mu, u yerda yashagan Xitoylarmi yana u yerda madaniyatidan yo'qib, uni qabul qilib alohida foydalanib ketgan bir şey yo'qmi? Shundan ko'rib olsak bo'ldi. Xitoylarning Gollandiyadagi tarixi uzun so'zilgan bir tarixi var. Yani mushundaq demokratik davlatda yashapmi, yani haqiqat tarafda to'may o'zining hokimiyatini yon bosgan bo'ldi. Xo'sh. To'g'ri, haqiqatan men shu Xitoy jamiyatlariniki birlikda e'lon qilgan bayonotlarni ko'rdim, hamda odamning haqiqatan g'idiqini keltirgan edi. Aminatda shu Xitoy konsuli yezib bergan xatdan bayonot e'lon qilib dedim. Bir o so'zlar shu kommunistlar og'zidan chiqadigan so'zlar. Bayonotda butunlay hukumatga, Gollandiya parlamentiga tuhmatlarni chapib o'tibdi. Xo'sh, Abdurahmon efendim, sizni biraz anlasak, hamda bundan keyin hamda tashkilot bo'lish suhbatinglar bilan
şu yerdeki halkımızın yana bir seferberlik keltirip Gollandiya hükümeti bilen qarasam qaysi günü 7 martga deyman şu Tunahan abaytlığından Tunahan sizlarniki şu merkezde kelip şu yerda bir söhbetde bulundu hamda. Hükümetke qandaq bir texinmek şu hükümetning e'tirof qilish uchun nimalarni qilishinglar mumkin? Hükümet nima qilishi mumkin? Sizdan bir fikringizni bersak. Ko'p rahmat. Bu vaqtda yuqorida Isaqarın ifade qilgandek. Endi biz bu yerda parlamentdan bu qaror chiqdi. Yani hükümetdan yuqori delgandagi ifodalar berildi. Endi demek bir tarafdan yana qaraydigan bo'lsak, biz şu mesela hazır nimaga seçim yani saylam oldida turyapti. Kuchliq nima qilgan, ya'ni bu maydonga sakrab chiqqan partiyalar bilan yaqin aloqada bo'lyapmiz. Bundan keyin buni yaxshi aloqa qilishga tirishimiz. Hükümetni tutqanlar agar saylamdan keyin mushu maydonga sakrab chiqqanlar bulab qolib qolsa, bu alayda bir o'zgarishlar bo'ladi deb qaraymiz endi. Chunki unda bo'lmagan taqdirdami, to'g'ri hükümet qo'pib darhol uni qilma, buni qilma deb Xitoyni sotib qo'yib yoki u bir cho'ng ishlarni qilib ketmaydi. Chunki tijorat masalasi va bu davlatni uzun müddetlik bir plan bilen eklemiş meselesi var. Gap qilmak asan ama ameliyatda bir iş qilmak o kadar asan emas. Shunda bo'lgan taqdirda bizga Gollandiyadagi Uyg'urlarga mesela teşkilat bishinikilarga bir ko'zini tutqizdi deb o'ylayman. Buni bir narsa degandan keyin qo'lga sen irqiy qirg'inchilik yoki so'yqirm bu gapni sen bir parlamentda deb buni qaror tunib e'tirof qilib qilgandan keyin buni yaxshi ishlasak Uyg'urlar, mishada Sharq Turkistonliklar, bütün Sharq Turkistonliklar mayli tashkilot bo'lsin, mayli xalq normal insonlar bo'lsin, mayli bu istoshlik qilganlar bo'lsin, masalan Gollandiyaliklar va undan boshqa kim bo'lsin, haqiqatparvar insonlar buni yaxshi ko'zir qilish kerak. Ko'zir qilsa, albatta buningki hukumatga albatta ta'sir qiladi. Hukumatmi ba'zi yangiliklarni o'tirg'a qo'yishi mumkin, besim qilishi mumkin Xitoyga deb qarayman. Bundan boshqa masalan yani yuqori deyilgandagidek bu bir parlamentdan bir qaror chiqib bo'lg'uchilik Xitoy masalan o'tirolmay qoldi. Ig'ir besimga uchirdi. Hatto 56 dan yuqori 50 dan ortiq tashkilotlar o'rtaga chiqib sildagandek bu yerda sepini bir taraf ayirdi. Bu bir yaxshi bir ish bo'ldi. Asosliq biz qilmoqchi bo'lgan ish bundan keyin ig'ir bir yuk yana keldi. Bizga yana bir fursatlar keldi. Bu fursatni yaxshi qo'llansak, qanchalik qo'llansak, shunchalik natijalar chiqadi degan gapimda. Xo'sh. İnşallah xayrli bo'lar. Turg'unjon Germaniyaga qaytib kelaydi. Shu German şirketlerininki bo'lib shu Volkswagen bo'lsin, uning keyindan boshqa şirketlarninki shu qo'l ishchi ishiltish masalasida ayblanib kelayotgani uzun bo'ldi hamda. Qarasam hozir Kanadadami 4-5 yerda qaysi kun 1 kun oldin xabar qarsam bizning Uyg'urlarimiz bunda namoyish qildi mesela shu Volkswagen şirketining oldida Uyg'ur qo'l ishchilarini majburiy emgak masalasida pozitsiya tutdi dedi. Bu shu Germaniya şirketlarining mayli u bo'lsin yoki boshqasi bo'lsin Xitoy bilan tijoratni to'xtatish masalasida tashkilot u yerdagi ahvol, Germaniyadagi ahvol qanday ketyapti? Bu German şirketlerinin Xitoy bilan bo'lgan tijoratini to'xtatish masalasida bo'libmi shu pul ishchi ishlayotgan Xitoy şirketlari bilan hamkorlik qilib berayotgan German şirketlarining Xitoydan chekinib chiqib ketish to'g'risida biz
nurg'un qatdan bu shirkatlarga xat yozdik va hatto ba'zi shirkatlarning yig'inlariga qatnashib buni ifoda qildik. Buni o'tirib qo'ydik. Hem bizden haberi var bu Volkswagen şirketi birkaç yıl burun vatanımızdan Ürümçi'de şöyle bir zavutunu kurgan. Bu zavutta 2000'de yakın işçi işleyken biz destek o zavut kuruşunu doğru emrettik ki eğer kurgan takdirde Uygurların asas kılıp işçi hukuk kuruşunu talep kılandık. Onlar dedi biz elbette şu Uygurların asas kılıp işçilerini şu şekilde hukuk kılırız diyen. Ama ameliyette o %10% gibi yetmeydi ki Uygurların o şirkette işleşmesinde. Onu öndeki biz bu şirketlerin devamlı yetişip geldik. Bu size Uygurlara faydası buluş gerek eğer bu yerde ne var şirket kursununa iş bombası işçiyle işçilik gerek. Hakkın toluk standart boyunca hak verir. Degan telefon qilib kelgandik. Keyingi vaqtlarda bu lager masalasi o'tirg'i chiqqandan keyin bu Volkswagen şirketining boshlig'idan bu muxbirlar, Amerika muxbirlari so'rgan vaqtida shunday Uyg'urlar 1 million Uyg'urni vaqtida 1 million 1 million Uyg'urni Xitoy lager usulida shu sizning sho'bangiz ishlayotgan yerda deb savol so'rgan vaqtida u kishi men xabarim yo'q ekan deb og'ir bir nimalarning ostida qoldi. Nurg'un ayblashlarning ostida qoldi. Hatto Germaniyadagi matbuotlarmi, hatto kishilik huquq tashkilotlari va Germaniyaning ba'zi hukumat adamlarimi buni bilmaslik qilganlik to'g'ri emas deb qattiq ayblash bo'ldi. Germaniya şirketleri zaten bu degandek bu Xitoy bilan hozir Germaniyaning ticaret açığı yok bo'lg'ach buni aksiga qaytarishni istamaydi ekan. Xitoydan davomli foyda olsak deb Germaniya bir sanoat davlati bo'lganligini hammamiz bilamiz. Bu o'zining mollarini sotish uchun nurg'un masalalarda ko'z yumib boshqa davlatlarning orqada turib kelyapti. Aslida Germaniya Yevropa Birligining motor davlati bo'lgandan keyin bu masalalarni oldi bilan Germaniya o'tirib chiqish kerakdi. Ammo degandek o'zining shaxsiy davlat manfaati uchun bu masalalarga ko'z yumib kelyapti. Ammo degandek shirkatlarmi u yerdan Xitoy bilan bo'lgan bu foyda manfaatdan voz kecholmayotdi, ammo nurg'un ayblashlar bor. Degandek nurg'un yerlardan bu besim kelyapti bu shirkatlarga. Bu Volkswagen qarshi shanba kuni Avstriyada namoyish bo'ldi. Degandek boshqa yerlarda namoyishlar bo'lyapti. Bizdan bu şirketinin merkezdeki rehberleriga birkaç qatim xat yazib, birkaç qatim ko'rishgan bo'ldik, yeni ko'rishishni talab qilyapmiz. Bularning insoniy axloq to'g'ri kelmaydiganligi, Xitoy o'zining pul ishlatayotgan, irqiy qirg'inchilik olib berayotgan bir davlat bo'lsa-mu, sizlarning endi demokratik davlat bo'lish bilan bu shirkatlarni u yerda foyda uchun bu kişilerin erkek kırgıncılık ve yoluk vaatan kişilerin koymasını sevdişine ve toprağı degandek nurg'un besimler oluyordu. Ondan başka şirketler mi var? Germaniyanın 10 şirket, çok şirketler, Siemens deyimiz, başka BMW, Mercedes, Audi, bunların hepsi çok da öyle hiç münasebet var. Çünkü Xitay Mavipperes bir pul tapısı körenlik edilen millet doğan dikim bu Germaniyanın maşinlerini elip nahiyde kaharlık, kerilip nemi kılgan bir adet oğaşka bu lüks neslerini şu Germaniyanın isteydik. Şundan bulan bu şu nemeden vazgeçemmeyi hazır iki nemede kaldı. Bir halık nispeten
halkning bu degandek zo'r ko'pchiligi bu insoniy masalalarga biz Germaniya ko'ngil bo'lishimiz kerak deydi. Yana bir qismi bor. Bular biz tijoratimiz yaxshi bo'lsa, bo'ldi emasmi, turmushimiz yaxshi bo'lsa deydigan endi shunday jamiyatlarda nimalar bor ekan bir qism insonlar. Ammo zo'r ko'pchiligi degandek bizni Uyg'urlar tarafda turibdi. Uyg'urlarning haqiqiy qirg'inchilik ko'rayotganligi, shuni yo'l qo'yayotganligini bular turibdi. Ham hukumat bu davlat boshliqlarining ichidan bosh ministri yoki davlat raisi sifatida ochiq oshkora so'zilgan bo'lsa-mu, yaqinda tashqi ishlar ministri shu BDT'dagi kishilik huquq yig'inida Uyg'urlar masalasini o'tirib qo'yib, Xitoyning bu irqiy qirg'inchilik siyosatini aybladi. Yani bir qancha davlat rahbarlari qatorida. Bu bir yaxshi deb qaraymiz. İnşallah bunu bir harakat qilishga to'g'ri keldi endi. Nurg'un faoliyatlarni olib berish orqali, nurg'un masalalarni o'tirg'a qo'yish orqali bo'libmi shu irqiy qirg'inchilik degan shu masalani endi parlament e'tirof qilgan vaqtida shirkatlarmi biroz endi bu o'zini tortishi mumkin deb qarayman. Çünkü tavsiye şekilde karar bo'lgan bo'lsa-mu, masalan Gollandiyadagisi deymiz. Bu demokratik millatlarda bu parlamentning qarori alohida hurmatga ega xalq uchun. Chunki xalqning vakillari olgan qaror bo'lgandan keyin u xalqning ichida bir hurmatga ega. Shunga xalq bu shirkatlarga bisim qiladi bu vaqtlarda. Şunu bilan o şirketlarga asosida aylan bo'lgan munosabatni to'liq buzmagan taqdirda biroz chekinishi mumkin deb qarayman. Xo'sh. Ko'p rahmat. Doktor Muhammad Ali, Finlandiyadagi masala haqida biroz gap qilsangiz. Hamda u yerdagi Uyg'urlarimizning umumiy soni qanchalik, bir yerda yig'ilib o'ltiram yoki bak chechilang'u holatda o'ltirganligi uchunmi, boshqa Gollandiya, Shvetsiya, boshqa Germaniyaga o'xshash bu da'voning Sharq Turkiston da'vosining aktiv bo'lmasligiga sabab nima hamda? Siz boshdagi so'zingizda biroz shuni g'azaqlab o'tib ketdingiz. Bak aktiv bo'lmaganligini. Hamda Finlandiyaningki şərait məsələsində və ya yaşayotgan Uyg'urlarning 80%i şəhərdə bir 30-40 kilometr ətrafdakı yaxın şəhər var. Şu şəhər içində yaşaydı 80% təxminən. Az sandakı qarindaşlarımız başqa şəhərlərdə yaşaydı. Şunda kiçik bir dairədə yaşab turubmu bu yerdəki fəaliyyətlərin canlı tutulmasımızdan səbəbi hem de belki bunun kemçiliki karşımızda buluşumu mümkün, yerdeki başka arkadaşlarda buluşumu mümkün. Hem de kaça Finlandiya'nın arkanda bir vatandaş boğan, vatandaş alan arkadaşlarımız vatan garipletti. 2017'ye kadar. Bu vakıflarda vatan garipleş yolumuz ipilip kaldı o. Diyen sebepler bilen bazı arkadaşlarımız namayişlerle çıkanlar çıkıp yakan faaliyetlerge aktif katmışamıgan. Hem ondan keyin yollar kapalıgandan keyin bazı karandaşlar cemaatçilikle katmışıp namayış olup çıkıp kıldıgan oldu. Yine bir sebep bunun da bu yerdeki bazı bir karandaşlarımızın ki öz aldığı iş bilişimiz, cemaat işenmezliğimiz, üç sebepten faaliyetler yaxşı olmaya atıldı. Lakin bu muafiyetindeki başministrininki degan so'zi hammamiz uchun bu yerda yeşil chiroq bo'ldi deb o'ylayman. Yeşil chiroq yoqildi bizga. Shu qanchalik xizmat qilsak, yaxshi birlashib atrofida qarindoshlarni yig'ib faoliyat olib borsak, buni davlat, hukumat qo'llaydiganligi bu yerda bizga yeşil chiroq yoqildi deb o'ylayman. Ko'p rahmat. Haqiqatan bugünkidek bir afzal sharoitda, shuna bir yaxshi bir sharoitda nerede Sharq Turkiston Uyg'ur da'vosi desa hammasi quloq soladigan bir vaziyatda bo'lib, hamda
ilgari his qilmagan bo'lsinmi siz deb o'tgandek vatan berib keladigan vaqtda deb. Bugun hamda ashlarning nurg'unlarninki ata-onalar, urug' tuqqanlari yo'q bo'lishi mumkin hamda. Bugun xalqimizning yanada shunda dunyo biz bilan hech aloqasi bo'lmagan shu millatni inson haqlari u bu deb har xil sabablarni ko'rsatib bo'lsinmi Uyg'urning ovozi bo'layotgan biz uchun gap qilayotgan bir paytda shu millatning a'zolari bo'lgan Uyg'urlar hech qanday bir dadi yo'q, rahat yashab turib, ya'ni bu millati uchun, urug' tuqqanlari uchun o'tirg'a chiqmay, ularning ovozi bo'lmay, yana shu yetib uxlab yashasa haqiqatan bu ichinishlik bir ish hamda bu xalqimiz nada bo'lsin. Dal aksicha biz shu yashayotgan davlatlarimizdagi xalqni ma'lumotga ega qilish, Xitoy yushirayotganini oshkorlab berilgan bir har birimiz bir elchi sifatida bu yerda o'zimizning beshini ichiga tiqib yashash bu qandoq bir tuyg'u, qandoq bir nimaga qaysi bir narsaga sala olamiz buni. Ya'ni bu haqiqatan o'ylanishga tegishli bir ish. Bugun uyg'onmagan yaqinmidi, yana shu millatimizning ichida ba'zilarning uyg'onmaganligi insonni haqiqatan afsuslantirdi. Albatta sizlarga munoyati jiddiy vazifa tushdi, albatta bularniki shu xalqni texnik harakatga keltirish deb qarayman. Xo'sh, unda bo'lsa aysa qarimsizligiga kelsak, Gollandiyaning masalasi. Haqiqatan Xitoyma o'zininki shu bayonotidimi norozilik bayonotidimi shu kun parlamentning elinmas chiqarib sakrab Xitoy bayonot e'lon qildi hamda bu butunlay shu terrorchilarga o'xshash so'z tirnoq ichidagi Xitoyning tili bo'yicha aytganda mushlarning safsatlariga oldinib ketdi. Hatto dabturki Gollandiya albatta xalqaro qonun sud mahkamasi shu edi hamda. Mushunda bir tarixiy bir Gollandiyadek bir xalqaro qonunning markazi bo'lgan bir davlatda bu safsatlarga buni sizlar Sharq Turkiston Xinjiang berib baxtlanma debdi da. Tekshirib baxtlanma dalil isbot o'z ko'zingizdan ko'rdingizmi bu ishni deb. Ash darajada numussizlarcha bayonot e'lon qildi. Hamda mushunda qilingan hamda nayeti bir tarixiy bir davlat hamda xalqaro qonunning markazi bo'lgan. Bu davlatda bu qarorninki elinishi hamda oldimizdagi kunlarda Yevropa parlamentidami shunda umumiy bir shaklda shunday bir qarorlarninki elinish ehtimoli bormi sizcha? Vaqtga fikr olib qolsam. Men bu savolga javob berishdan ilgari Gollandiya mediasininki bu to'g'rida haqiqiy xabar bormi yo'qmi degan masalaga biroz kirib javob berishga to'g'ri kelyotdi. Gollandiyaninki kundalik xabar taqdirlagan NOS agentligi var. Xo'sh. NOS agentligining hatto Beijingda ishxonasi bor. Ko'rmanlarning xabarida Davlat agentligimi? Ha, davlat agentligi. Ko'rmanlarninki xabarda bo'lgandek bizning vatanga berib xabar ishildi bular. Xabar ishlab shu o'zi olgan ma'lumot adreslarga asosan ma adresga borman desa ular borman degan yerga kirgizmadi. Bu yerda adam yo'q, ya uyni taqab qo'ydi, adamlarni ko'chiryapti, ya hatto yolg'ondan yo'lda mashina hodisasi chiqadi. Davomli shunday qildi. Shunday qildi. Eng oxirida qanday bo'ldi deganda bu agentlikningki Beijingda Xitoyda ishlash, reportaj qilish huquqini tatib oldi. Ruxsatini tatib elib oldi Xitoy. Yani bunun o'zi eng cho'ng dalil isbot yani. Ve berib baqdi. Endi siz so'ragan savolga kelsak, ko'rmanlar shuni bildiki, Yevropa birligi davlatlari, Yevropa birligiga a'zo har qanday bir davlatda 4 yilda 2 qatim saylan bo'ladi. Birisi birinchi saylan o'zining yerlik parlamentininki saylan bo'ladi. Ikkinchisi Yevropa parlamentiga a'zo saylash saylimi bo'ldi. Gollandiyada shunga o'xshash saylan bo'ladi. Unda bo'lgankan her davlatda yashayotgan vatandoshlar buningga rasmiy kuch chiqaradigan bo'lsa, to'nitadigan bo'lsa masalani o'zining mahallasidan boshlasa, qo'shnisidan boshlasa, o'zining yashayotgan belediyadan boshlasa, shu rayondan nomzod bo'lgan odamning quliqiga bu masalani qo'yishdan boshlasa,
nima uchun Yevropa parlamentida qaror elinsin, qaror elinish lozim. Ammo uningga qo'shib, masalan, xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi bor. 70 dan ortiq tashkilot uningga a'zo. Nima uchun necha yildagidek dağıdığılık şekilde 5-2 ming emas 10 ming 20 ming Şarkı Türkistanlık ne için Avrupa Parlamenti'nin aldığı berip namayiş orlaştıramaydı. Biz doğru Avrupa'da yaşayatkan Uygurlar doğru biz aslimiz Uygur, Şarkı Türkistanlık. Ama biz kanun boyunca şu yanın vatandaşı. Hoş. Vatandaşı bo'lgandan özümüzdeki demokratik hak hukukunu talep kılış hakkımız var. Özümüzün hükümetlerden yolluq şekilde talep kılış hakkımız var. Bu bizim özümüzün kanunu, hak hukukları. Onun için mençi bo'lganda özümüzün turayotgan devletlerde bu yaxshi hizmetlerini qilganning sirtida çoğun şekilde, umumiyüzlük şekilde 10 ming, 15 ming, 20 ming Şarkı Türkistanlık Avrupa'da muşsanıga yakın adam var. Mesela en az 2 gün, jiq bo'lganda 3 gün vaqtini muşunga bir yılda bir qatım çıkasa Avrupa Parlamentining aldına adam dengizi to'ldirib olsa, onundan keyin ma adamlar nima bo'libdi degan savolni Avrupa Parlamenti so'rashga majbur, qaror chiqarishga majbur. O vaqtida ishlar texmi yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Xo'sh, xo'sh. Güzel bir fikir, rahmet, Allah razı olsun. Turg'unjondan biraz bir so'z so'rsam müşahede. Qurultay bo'lsin, boshqa dunyoning bugun har qaysi davlatdagi, mayli Turkiyadagi bo'lsin, hammiyada hatto Sharq Turkiston tashkilotida emas, bugun bu irqiy qirg'inchilik masalasi kun tartibda turayotgan mazgil bo'lganligi uchun dunyoda hozir shu oldimizdagi yil Xitoyda o'tkazilmoqchi bo'lgan olimpikni boykot qilish masalasi jiddiy kun tartibda turayotdi hammiyada. Shunday bir qirg'inchilik elib berilgan bir davlatda olimpik o'tkazish, ya'ni bu insoniyatga nomus bir ish deyilyapti demdi. Buni qo'lga keltirish uchun Germaniyadan masalan qanday xizmatlar elib berilyapti tashkilotlar nazarda bo'lsin yoki shu yerdagi yerlik tashkilot, organ, partiyalar nima ishlar bo'lyapti masalan bu vaqtda biraz bir fikr bergan bo'lsangiz. Hammalardan so'rayman buni o'z davlatinglarda qanday qilmish shu oldimizdagi olimpikni boykot qilish masalasi haqida. Xo'sh. Bu mesele hazır Avrupa'da bulup mu şu demokratik garip devletlerden dahi güçlü bir oturgu çıkıvatıdır bu Xitayning boykot qilish meselesi. Çünkü bunun boykot qilish için nurgun hareketler oldu. Dastlabki şu Xitayda o'tkazilgan karar berilgandan başlatılan biz Dünya Qurultayı bunun narazılık bildirip bu xat yazgan. Hatta olimpikning boshliq bilan ko'rishni talab qilib, qisqa hozirgichlik bevosita ko'rishishga nima berdi. Ammo biz keyin degandek tashkilotlar munbiri qurildi, 70 necha tashkilotdan tarkib topgan. Bu tashkilotlarning hammasining imzosi bilan maxsus xat yo'llandi. Bu xatning hali obdan ta'siri bo'ldi. Xalqaro nurg'un matbuotlar chiqdi. Kişilik hukuk teşkilatları bunu asas qilib turib nurg'un resimlar bo'ldi bu Xitoyda o'tkazishning to'g'ri emas ekanligi haqida. Hozirgacha yana jiddiy harakatlar bo'lyapti. Olimpikning tashkilotining nimalari bilan ko'rishishga, rahbariylik ko'rishishga ular hozirgacha bir javob bermaganlikdan bu olimpik etik komiteti deydigan bir komitet bor ekan. Komitetning boshlig'i hozir Sabık BDT'nin Koreyalik baş katibi Ban Ki-moon şu komitenin reisiken hazır. Ban Ki-moon bilen görüşme talep kıldık. İnşallah o Ban Ki-moon belki kabul kılış ihtimali varken çünkü o olimpik ötkazishning nurg'un şartları var emas mi? O şartlarning içinde mi? Bu olimpik tenharkatchiligini degan kishilarning, millatlarning erkinlik uchun, millatlarning ezilmaslik uchun, do'stlik uchun ilib berilgan bir xil tantarbiya
faaliyeti olan dikin. Bunun içinde başka milletlerini izlediğim, başka milletlerini yaxşı görmeyen, bunu yoktu mende erkek kırgızlık cinayet ötküzüvattan, bunu Xitay'daki bir devlette ötküzülüşü olimpik etik komitesinden nemesiga to'g'ri kelmaydi. Biz bu shuni asos qilib turib, hozir etik komitesida shu tashkilotlar munbiri nomidan xat yozildi ham Ban Ki-moon bilan ko'rishish talab qilindi. İnşallah bu ko'rishish menimcha mumkin bo'ladi deb qaraymiz. Agar degandek bu ishlarga yana javob berilmasa, şu hozirgi pandemiya nimasi karantin ichilish olib turyapti. Balki shu oylarning oxirisida ichilib qolishi mumkin Yevropada. İchilib qolsa degandek bu yerga 5 ming, 10 ming kishilik, hatto degandek 20 ming kishilik namoyishlar o'tkazish orqali buni shu besim qilib bu Xitoydan bu olimpik yig'inni o'tkazmaslik, Xitoyni bu yig'in o'tkazishdan mahrum qo'yish to'g'risida bir plan programma tayyorlik bo'lyapti. İnşallah bu aldığımız günlerde bu etik komitesinden dedim biz gibi bir musbet bir cevap geldi de buradayız. İnşallah o cevap karab anladığım biz degandek hareketimizni faaliyetimizni takımı canlı şekilde başlayız. Hoş. Hakikaten deganimizdek yani bu faqatlam Uyg'urlardan talab qilinayotgan masala holatidan chiqib, hozir nurg'un hatto davlatlar, xalqaro tashkilotlar olimpikni o'tkazish to'g'risida ovoz chiqaryapti. Inshaalloh bu oldimizga yetkazib bo'lguncha boshqa bir davlatga yo'tkilib ketishi mumkin. Agarda shunda bo'lmay o'tkazilgan taqdirdami, bugun hatto o'tganda Kanadaninki shu Trudeau'dimi, Justin bosh ministri Justin Trudeau'dimi o'tkazilgan taqdirdami olimpikga davlat bo'lish sifatinglar bilan tanarkachi avatmasizlar degan savolni so'radi hatto muxbirlar. Buningga şu vaqti kelganda qarab beramiz deb shunday gap o'tkazyapti. Demak, har qaysi davlatlardagi, shu demokrat davlatlardagi tashkilotlarning qo'lida nurg'un bugun jiddiy harakat qilishi kerakligi chiqadi. O'tkazilgan taqdirda shu davlatlarningki o'zining tanarkachilarini avatmaslik haqqi bor deb yani. Yani bu a'loni boyqut qilib, Xitoyni boyqut qilish maqsadida. Demak, bu xizmatlar jiddiy tutib elib berilishi kerak ekan hamda. Abdurrahman efendim, sizden bir so'ol so'rasam, aldığım Gollandiyaning ichida bu bir qancha tashkilotlar birlashib, bir tashkilotlar birligi qurganligini bir qancha yil bo'ldi anglag'il to'g'ri. Mush haqida qisqacha bir javob berib, uning keyindan sizning shu olimpikni boyqut qilish haqida Gollandiyadan shunday bir harakat bo'lyapti bu vaqtdagi fikringizni olsam. Bu yerdagi tashkilotlar Gollandiyadagi Sharq Turkiston tashkilotlari birlashdinglarmi? Qanday oshib ketdi, buni xalqimizga ma'lumot qolsin. Ko'p rahmat. Endi biz Gollandiyada biraz nüfus ko'pda, o'zi kichik davlat bo'lgani bilan Gollandiyaga kelish biraz qulay bo'lganlikdan vatandoshlarimiz biraz ko'p. Unda bo'lgandan keyin xilma-xil fikrda harakat qilishni xohlagan do'stlarimiz bor, vatandoshlarimiz bor. Ular o'z oldiga bir o'zininki fikrni asos qilib turib, shu vatanning ozodligi uchun, shu xalqimizning zulmdan qutulish uchun harakat qilganligini biz ko'rib, bu vatan bir zulmga qarshi turish zaten bizning ishimiz. Mush ishqa kuch chiqargan har qanday bir tashkilot bo'lsin, har qanday bir shaxs bo'lsin, bizning do'stimiz. Buni qanday qilish kerak deb yillarcha buni fikrlashib, bir araga kelib degandek tamamen birlashib ketish ta'sis bo'ldi. Alloh taolo shuni yaratgan insonni birga keladigan bir nuqtada tepishimiz kerak deb buni tepib shu bir 6 oy atrofida bo'ldi rasmiy bo'lgan. Gollandiya tashkilotlar ittifoqi Sharq Turkiston, Gollandiya Sharq Turkiston
Teşkilatlar İttifak degan bir ittifak kuruldu. Kurulup bunun da zaten kanda bir iş bolsa, vatanga, vatanning mustaqilligi ve şu halkımızın zulmünün kurtuluşu için hareket kılgan kanda bir iş bolsa, bile kılile degan bu niyette hammalar xalqancha qanday harakat qilsa bo'ladi, ammo birlik qiladigan ishga olsa shu birlik qilmasak bo'lmaydi ekan, chunki vatanimiz bir, millatimiz shu bir, insonlar bu birlik qildi degan narsani o'tirib qo'yib ko'rishilib degandek oxirida yaxshi natijalar bo'lib, hozir rasmiy bir shu 25-yillar 2025-yillar rasmiy noterlikdan o'tib rasmiylashdi bu ittifaq. Bu ittifaq kuruldu, resmileşti diyen gibi hemimiz tamamen bir teşkilatın tegidilen günlükün aslında hareket kılımız veya ki halıganca hareket kılanmaydı teşkilatı diyen gibi emez. O halıganca kanda teşkilat yüzününki alayidiliğini kanda nemi kılsa ameliyette kılalaydığı işlerini kılıverse onun hiç tusalgı bulmaydı. Ama birlik kıldığın işler ki olsa hemkarlaşıp birle kıladigan iş olsa birle kılış fikri bilen, niyeti bilen bu teşkilat resmi kuruldu. Allah'a şükür bu şu kurulganlıknınki kurul mesela bir 15 gün burun resmi kurulgan bilen bununki hareketleri bir 2 yıl bolgan bununla hareket kıldılar. Şu hareket şu bir yerge kelgenligimizning ki tüpeyledi sebebiden muşkatında şu parlamentta şu kararının çıkışının mı bazı sebepleri şu dep qarayma, çünkü güçlük körünge vaxtıda o teşkilatın küllüknün aslındaki veya ki şu ittifaktaki azat teşkilatlar birisini itiraf kılıp körünge vaxtıda bununki nemisi yaxşı oldu eken hem de neticesi yaxşı oldu eken, çünkü birimizin xapolmaydı ekanmiz bir yerden köreşke vaxtıda, birimizin qo'llaganligimizni chiqib turdi ekan, insonlar ko'rdi ekan, o vaxtıda insonlar bizni bundan suyunib, bizning gapimizni pek yaxshi anglaydi ekan endi. Bu haqda yaxshi natijalar bo'ldi ve teşkilatning bu ittifaqdagi teşkilatlarning hammasini zaten 15 günde veya ki bir ayda, 3 ayda bir qıtım bir yer kelib resmi nemish qilamiz, qanday qilamiz, davoni qanday yuqori ko'taramiz degan narsada birgaliklik muzokaralar ilib beriladi sistemlab. Onun için bunun neticesini ko'rdik. Bu haqda men o'ylaydiganlarim bu. Endi bu nima planlaringlar bor deganda masalan olimpik masalasida deyli, boshqa shunday vatanninki bizningki zulmga qarshi va vatanning mustaqilligiga qarshi harakatlarimizda bundan keyin nima qilishni o'yladik desak, bir qancha rasmiy amaliyotda qilmoqchi bo'lgan ba'zan ishlar o'tirib qo'yildi, planlandi desam bo'ladi. Hükümet besim qilish bundan keyin, masalan bu olimpik masalasida olsun, masalan hükümetga hozir sizlar obdan qo'limizda bir kuzur bor, buni davomli xat yo'llab, davomli ko'rishib turish, ondan keyin leksiyalarni ko'p o'rinlashtirish. Mesela bu haqda bo'layotgan zulm, ondan keyin Xitoyninki F5ni ichib tashlaydigan shunda leksiyalarni kuchli shaklda uzmay xalqqa, Gollandiya xalqiga buni leksiyalarni o'rinlashtirish. Ondan keyin millat vakillari bor. Bu yerda 150 millat vakili bor bu Gollandiyada. Bu 150 millat vakillarining hammasiga ismini tutib turib, qo'lini sanab turib, yani bu bunda xat yo'llab qo'yish emas ularga. Yoki bunda bir anlatib qo'yish emas. Yüz turib, ko'rishib, sen mamanda bo'lyaptimi yerda? Egiz men angla. Degani ki bu bununla qattiq kuchash, yani ismini tutib turib, xat yozib, ondan keyin oldiga berib, anlatib, bu haqda shunday sistemlik elib borgan vaqtida bunun neticesine buldu ekan ve bo'ldi. Yani bu irqiy qirg'inchilik, yani bu meselede mi şu milletvekilleri bilen jiq kurashganlikning neticesine ko'rdik. Albatta başka sebepler elbette var. Bunun neticesini alayda ko'rildi. Ondan keyin mesela günlük namoyishlarni to'xtatmaslik niyatimiz bor endi. Mayli Xitoy konsulunun oldida olsun, mayli bazen şirketlerinin oldida olsun, mayli mesela Xitoy bilan hamkorlashgan shirkatlar mesela
bunun aldığı olsun, meyli başka yerde olsun, parlamentin aldığı olsun, kılalıgança bu kündülük namayış toxtatmay qilish ve hazır mı davamlaşıvatıdı. Davamlaş bir qancha kunlar davamlaşıvatıdı. Künde buluvatıdı Xitayning konsulunun aldıda. Muşunda asas muşu işlerini kolumuzun kelişçe qilish niyetimiz var. Muşunda hareketlerini kılsak inşallah elbette olimpik bu Xitayda bulmay başka yerde buludu dep ümit qilamiz. Allah Teala'nın asal qilishini Allah'tan tileymiz ve başka devletdeki qarindoshlarni muşunda sistemlik yani qilib qo'ydik, namoyish qilib qo'ydik emas. Milletvekili xat yo'llab qo'ydik emas. Davlatga xat yo'llab qo'ydik emas. Bu to'g'ri. Ba'zisini o'qiy olmaydi, ba'zisini o'qiy olmaydi, ba'zisi ham yo'llab deydi ama 100 turani ko'rishib, ko'zning ichiga qarab turib, toza obdan gapni qilgan vaqtida ular uning ta'siri bo'lganligini bu qatim ko'rdik endi. Xo'sh. Ko'p rahmat. Nəhayət güzel. Ezaq qarım sizden biraz anlasak hamdi. Xo'sh. Hakikaten kimmi deb o'tgandek uzun yıldan bu ekrandan salam yollayıp öteyli Abdurrahim efendim. Abdurrahim. Tamam. İşlik namayışını. Körürmenlerge ma'lum bo'lganidek faaliyet kollektif şekilde bo'lsa-mu, onun faydası bo'ladi. Hem yak şekilde bo'lsa-mu, faydası bo'ladi. Onun bir misali Gollandiyada enimiz Abdurrahim G'ani yak şekilde faaliyet qilib kelyapti. Bu halqa tashkilotlardan, jamiyatlardan qechib qolgan odamlar uchun yana bir ulgu. Yani sen o cemiyetler kemisen, özün yalğız kılın da olsa, yalğız kılsan onun belgelik tesiri buludur. Yani o inimiz hakikaten bir yıldan artık vakit boğan buldu. Yak şekilde faaliyet kılıvatıdı, onun mu ünümü yaxşı şekilde buldu. Yani bu mukayyis günü konsulxandan aldıdılar, bizden bayrağını çıkarışı. Doğru, hakikaten de yaxşı buldu. O faaliyetke şu teşkilatlar ittifakı orlaştırgan faaliyetke doğru geldi. Doğru gelgen boğaça işkeyle birleştirip lan kılgan boldu. O da nayet dağdığılık yaxşı boptu. Hakikaten Xitay sırtığı çıkıp binas diyen Müslüman işçiydi partlap gitti daha yürek kesip olap gitti kaldı görünüşünü kögen insanlar. Onda boğanken biz özümüzdeki kılıvatkan iş hareketimizde mesuliyetçen buluşumuz lazım. Yani biz memma küçükken işini kılalaydık ama bunun nemi faydası bola dep oylamasımız lazım. Küçüğünü kılsak mı faydası oldu, çoğunu kılsak mı faydası oldu, Xitayga hömüyüp karalısak mı aşının mı faydası oldu. Hatta dini taraftan desek onun savabı var hatta. Allah savab verdi Xitayga sen hömüyüp karap gelse de. Onda boğanken biz her yerde hareket kılışımız lazım. Şu münasebet bilen qarindashimizga mishadin alohida qizg'in salomimizni yollaymiz. Şunun o'xshash qarindoshlarning har davlatda, har Yevropa davlatida o'zi yashayotgan har davlatlar, vatanning sirtidagi har davlatlarda nima uchun qilinmaydi Sharq Turkistonlik? Milyondan ortiq Sharq Turkistonlik bor deymiz chet elda. Ularning ichidan hech bo'lmaganda 1000, 5000, 10000, 20000 degan odamlar az kichikgina bir odamlar yani. Nima uchun harakat qilmaymiz yani? Doğru, hakikaten. Ahırda biraz açık reallıqımız hakkında paranlaşamız programın ahırda. Doktor Muhammed Ali. Sizden mi abayman degendim şu bundan keyinki basqışta Finlandiyada qılınışqa tegishli ishlarni nima deb qaraysiz? Bo'lib şu Xitoyga qarshi har xil qarorlarning elinish masalasi bo'lsin, olimpikni boykot qilish masalasi bo'lsin. Har qanday bizga manfaatlik oldimizda qilgan ishlar. Albatta buning nurg'un hayotdagi xalqni jiq uyg'otmasak, harakatga keltirmasangiz bo'lmaydigan gap hamda. To'g'ri. Bu haqda ham men o'zimning fikrini bersam, şu umumiy tutqun başlanğıda hazır 4-yıl qadam qo'yildi. Xo'sh. Şu umumiy tutqundan keyin Uyg'urlardan bo'ldi. Xitoyniki Uyg'urlarning mavjudligini yo'qotadigan bu vahshiy xirisi hammamizni uyg'otdi, ko'pincha holatda bizni birlashtirdi.
Hem muş arkalık biz bevosita hem vasıtasız halde hizmetler barlık geldi. Şunun neticesinde Amerika, Kanada, Gollandiya'da mesela parlamentlarda bu ırkı kırgınçılığı da bunu bekitildi. Hem de bunu şu karandaşlarınki, şu yerdeki teşkilatlarınki perişanlığının neticesi. Hem de biz Finlandiya'daki yaşayan Uygurlar buluştuğumuz bilen şu karandaşlardan örnek alışımız gerek. Hemimiz bir yakadın baş çıkarıp bir yangın kol çıkarıp cemaatleşken halette, teşkilleşken halette hizmet kılışımız gerek. Onun için ki benim karşımca şu Finlandiya'daki kanun çıkardığı organlar bilen, parlamentin azaları bilen ve şundakla hükümet organları bilen alakalı işler birge halkını uygultuş. Halkını uygultuş arkalık halkının ki hükümet gibi olan besimini küçeytiş. Bu şartta hizmet kılsak bulundu da öyleyim. Bunun için her türlü faaliyetlerini kılıç doğru kıldı. Mesela medeniyet faaliyetleri, namayiş, yemek içmek körgazmını kılıç dikendek ve şundakla guahlık bireş ayrım şekilde olsun, yakın kalıp şekilde olsun faaliyet buluş. Ama her kandak şekilde imkan kadar cemaatleşiş, teşkillengen, intizamçan, sistemlaşkan halette hizmetlerini kılsak bizim inşallah başka karandaşlarga okşaş hizmetlerini kılalayımız da öyleyim. Yani bir Finlandiya'nın hazır şaraiti men yakından bir küsüp kilovatı burunki ilgirki ahvallar karganı cep uygunuş bulağılık bir adıma. Mesela şu yakında nurgun karandaşlarımız hatta her cuma günüsü sanı az bozumu Poyistan'da Uygurlar'ın ki şu ailem nerede diyen resimlerini kuturup tude paşına maaşlar oldu. Biz mesela şu 5. yüzyıl vakası bolcu vakası diyen aşında vakalarını bizim fırsatını ganimet bilip namaş uğurlaştırmamız. Lakin benim tavsiye kıldığım, arzu kıldığım imkan kadar takımı birleşsek, takımı uygansak, aktif olsak, müşahedeki faaliyetlerimi başka devletlerge okşaş, canlılık şekilde mansike dep öyleme bunun bir yolu en avval birleşiş, bir yerge geliş, cemaatleşiş. Hem bu bizimizdeki hazırlık vaziyetimizdeki takazzası, hem birinci bulup bizdeki dinimizden takazzası, biz bir yer kıldikemiz, birlikte kıldikemiz, biz inşallah çok nurgun işlerini emelde aşuralayımız dep öyleme. Çok rahmet. Gene hoşunç kalıp etsem biraz gapta. Hem de hazır Uygur davası hel yukarı pellik öldü. Ama bu yerde yaş ösmürlerini hitildiriş. Bulak mı kanunşünaslık, halkara münasebet digendek nurgun sahalerde yaş ösmürler yetişip çıkış gerek. Mesela Avrupa'da ve garip ellerde Amerika, Kanada, Avustralya'da mı yardım yaş ösmürler şuna yapacakken aşıları imkan kadar şu davanı miras kaldırış için yaxşı mekteplerde okutup terbiyelep ma davağı izbasar yetiştirişinin ki bir mühim yol ikerlikini tanıştırsak onu denken şu iş kadem ustazlarımı şu ahmalga ahmiyet verse. Çok rahmet. Turguncan, siz gelsek ama şu Uygur soğutu meselesi mi tilgı ilmi atqalı oldu. Bu vaqtda biraz malumat verir misiniz? Oldu. Uygur soğutu nayt yaxşı ilgilep navatıda. Bunun asaslık bu şu delil ispat yani Xitay'ın cinayetlerini ispatlaydıgan delil ispatla teyarını hazır 14 bin bet iddianame deyimiz varlık Türkçe. Her karşı yani Xitay'ın cinayetlerini ispatlaydıgan iddianame hazırlanıp teyyab oldu. Yani bu ne şu sot kollegiyası içindekiler yani bunun kaysının güçlük delil ispat bolalaydıganlığı ne onu tallap çıkıvatı dendi. Belki onu hemmesi bulmuş mu onun içinden şu resmi delil ispat süpütüde paydalanılan bir kançının bet nime çıkışı mümkün erzname oturga. İnşallah o sotta biz çokum galba kılımız dep oylayımız. Çünkü bu sotta da hazır halkaradan ait güçlük sotçılar baş bolgan bununla. Mesela
Yugoslaviyadaki Bosna Hersek halkını irqiy qirg'inchilik qilib bo'lgan Milosevic degan jallatni sotlab hukm qilgan shu sotchi hozir shu Uyg'ur sotining beshi bo'lib shu kishi yetaklab manyotidi. Andan keyin endi Xitoyning irqiy qirg'inchilik siyosati zodi xalqaro isbotlanib degandek bir qancha parlament buni dalil qilib o'tirib isbotlab chiqdi. Ham nurg'un siyosiy yo'llarni buni o'tirib qo'yyotidi. Bu sotning iqtisodiy masalasimi asosan bütün dünyadaki teşkilatlarımızın qo'llab quvvatlashi bilan bu iqtisodiy masalani hal bulup bir yerga bordi. Endi az bir qismi qolib qoldi. Uni inshaalloh bu sot boshlang'icha to'liqlandi deb qarayman. Andan keyin bu jonliq isbotlar, ya'ni jonliq shohidlarmi hozir tayyor masalan 9 nafar shu lager shohidlari buni tayyor bo'lib turyapti inshaalloh. Bu sotda canlılık şahitlik kılıdı bu yerde. Qilgandan bu sotning çoğum bizning g'alaba qilishimiz bilan, yani Uyg'ur tarafning o sotni çoğum qazanganligiga ishonchimiz komil. İnşallah bu sot hukmi chiqqandan keyin bu mustaqil bir sot bo'lganlikdan bu sotning hukmini mushundaq qilib parlamentlarning irqiy qirg'inchilik deb qaror elishida mush sotning hukmini asos qilib turib, endi ba'zi bir oqib chekinayotgan jiddiy qaramayotgan davlatlarmi buni jiddiy qaraydigan bir holatga keldi. Ham BDTmi mana shunga o'xshash bir mustaqil bir sotning hech qanday tarafga yonbosmagan shaklda mustaqil chiqarilgan bir qarorni sotning qarorining bu kuchga ega deb asos qilib turib BDTmi ondan boshqa masala Yevropa parlamentimi bundaq sotning qarorlarini asos qiladi. Chunki bu mustaqil sot hech qanday bir davlat unga mudaxil qilmagan. Boshqa bu nurg'un parlamentlarning degandek hukumatlarning qaror ilishida yaxshi bir asos bo'ladi. Çünkü siyasetçilerin gap sözleri bu bugün bir xil gap qilsa siyasetçi ertesi bir xil gap qilgan gap. Hem bugün o siyasetçi gap qilgan bo'lsa, ertesi gün iqtidorga kelib qolsa, hokimiyat ustiga chiqsa boshqa xil gap qilgan bir holatda bo'lib qoladi. Shuning uchun bu hukumatlarning bu qarorlari bu xalqaro nibada qonun bo'yicha tozaligi kuchga ega emas. Endi hukumatlar o'zgarib turadi. Ama bu sotning qarori endi bu her zaman kuchga ega, bu kuchli dalil isbot shaklda bu parlamentlar olsun, mesela xalqaro tashkilotlar olsun, bunga tayinib turib anadagi qaror chiqarish uchun bu bek muhim deb qaralgan bo'lg'achqa bu sot bo'lyapti. İnşallah bu sotni bütün teşkilatlarımız, halkımız qo'lladi. Hem nurg'un chet ellik do'stlarimizmi Uyg'urlar hisslaşlik qilayotgan qarindosh millatlar bo'lsin, qarindosh xalqlar bo'lsin va boshqa demokratik erkin davlatda yashaydigan yerli xalqlar bo'lsin nurg'un qo'llashga erishdi. Bu sotda inshaalloh g'alaba qilib biz Xitoyning haqiqiy irqiy qirg'inchilik olib borayotganligini, soyqirımchi ekanligini isbotlab chiqamiz inshaalloh. Xo'sh. Ko'p rahmat, Alloh razı olsun. Ko'ruvlarimizni inkas yetayotgan barliq ko'ruvlarimiz ko'p rahmat etamiz ko'rayotgan hammalarga. Ba'zi bir masalalarda xato tushunishlar bo'lmasligi uchun men biroz bir izohat berib qo'yay. Biz albatta Sharq Turkiston xalqi bo'lish sifatimiz bilan millatimizning nüfus sonini en az 35 milyondan 40 milyongacha deb qaraydiganligimizni har yerda so'zlab kelyapmiz, xabarlarimizda berib kelyapmiz. Lager masalasidagi lagerning ichidagi xalqimizni hargiz biz ko'pincha axborotlar tilga ilinayotgandek 1 milyondan ortiqroq deyotgan gapni biz ishlatmaymiz, qadrli ko'ruvchilarimiz. Biz guvohchilik shu portlagan sukut programmamizda shu yerda yetib chiqqan guvohchilarimizning so'zidimi biz shu ekranda hemen berdik.
Yani halkımızın biz şahsen şu sallık malumatlarga e'lon qilinayotgan narsalarga qarab turib, bilgan dunyoda uni 3 milliondan ortiq deyotganlar bor nurg'un mutaxassislarniki. 2 milliondan ortiq deyotganlar va 1 milliondan ortiq deyotganlar ko'proq axborotda tilg'inayotgan bilan biz yani 5 en az olganda 5 milyon yoki uningdan ko'proq insonlarningki lagerda ekanligini shunday deb qaraymiz endi. Bizning hatto shu Zumrat Davud xonimmi shu chet elga chiqqandan keyin shu tashkilotlar bo'lsin yoki shu hatto boshqa axborotlarga unda desin shu Uyg'ur tashkilotlarining 1 milliondan ortiq degan so'zni ishlatishiga men hayron qoldim, achchiqlandim, g'azablandim degan gapini shu ekrandan istiqloldan angladinglar. Çünkü u yerdagi har bir lagerda mayli Qalbinur xonim bo'lsin, u yerdagi lagerdagi insonlarning xuddi mushuk qo'y qalni tiqqandek lagerga shunday vahshiy so'layotganligi odamning ajoyib ko'p ekanligini dedi va shu Sunyamran tortilgan ko'rinishlarni hamma isbotlab turibdi. Demak, buningda hargiz ba'zi bir xato tushunishlar bo'lib qolmasin ko'rilmalarimiz tarafidan. Buni bir uçuqlab qo'yish uchun bu so'zni qildim. Endi oxirida programmamizning oxiriga keldik. Har bir ko'rilmanimizdan realligimiz haqiqatan chet elda shunda bir biz uchun ovoz chiqayotgan. Albatta bu ovozlarning chiqishiga xalqimizning ichidagi nurg'un fidokorlarning, tashkilotlarningki sodiq rasmiy rostchilik bilan samimiy qilayotgan tashkilotlar va uni qo'llab kelayotgan xalqimiz ve fidakarlık bilen Xitayning jinoyatini oshkorlayotgan xalqimizning nihoyat zo'r hassi va bugungi xalqaro kun tartibga kelish masalasi ve başka Xitoy yushurman deb yushurib bilanmay qilayotgan, oshkorlanib qilayotgan bu jinoyatlarni texinbek kun tartibga kelishiga sabab bo'lyapti endi. Mushundaq bir vaziyatda mayli qaysi shaklda kelsin bu vaziyatga keldik. Mushundaq vaziyat kelib turibmi yana hamda Türkiye'deki bir qiyin, Türkiye ve başka mesela qiyin şarait yaşaydigan geçiyorlar. Devletlerdeki halkımızga nispeten nayet rahat yaşayotgan devletlerdeki halkımızninki mi? Her qaysi devletlerde şu an uzun yıllardan yani faaliyet kılıvatsızlar, hizmet edip verivatsızlar, teşkilatlarda halkımızı yeteklep bir hareketlerini kılıvatsızlar özanlar uçuşluk. Lekin endi qarasak, shunda bir ovoz chiqayotgan, shunda bir sado bo'layotgan bir vaqtdimi? Ya'ni shu har qaysi davlatlarda echinishlik realligimizni e'tirof qilmasa olmaydi. Nima uchun yanada bizdan shunda bu guvohlik beradigan yoki Xitoyning jinoyatini oshkorlaydigan, maydonga tushadiganlar bugungidek bir vahshiylik ijro qilinayotgan. Shunchalar dalil isbot bo'layotganda Xitoyning bosh ministri Wang Yi degan bu maxluq 7 Mart Xitoy adir Xitoy qurultiyi ejotida Beyjingda. Mushu muxbirlarga bergan bayonotida yani bu irqiy qirg'inchilik degan narsani, yani nomus qilmasdan hozirgacha butunlay bema'nilik bu. Hech qanday ish yo'q deb inkor qilayotgan bir vaziyatda turyapmiz. Bu xalqimiz Xitoyning ana shu ko'zni yumib olishdan iborat bu narsani yuziga uradigan biz xalqimiz bor edik. Şu yerdeki her qaysi Avrupa devletlerindeki hiç qanday bir iqtisoddan g'ami yo'q, uydan g'ami yo'q, amma turmushi rahat. Şu xalqimiz nima uchun biz kutgandek yoki sizlar shu yerda yashayotganlar kutgandek harakatga chiqmaydi? Hatto Turkiyachilikmi chiqmaydi nima uchun? Bu masalan namoyishda bo'lsin, boshqa harakatlarda bo'lsin, bu ochiq reallikni deyishimiz kerakki, o'limni, kasalni yoshirsang o'lim oshkor etadigan bir maqol tamsilimiz var bizniki. Realligimizdagi bu echinishlik ahvol nima uchun shunday bexutolik kelib qoldik? Buni nima ishqa o'yg'otmayapsizlar yoki sizlar o'yg'otmadinglarmi? Nima uchun shunday qildi? Sizlardan har biringlardan bir og'izdan gap elib programmamizni tugatsak. Kimdan boshlaymiz? Sahnadagi hurmatli Aysa Saud apandan boshlaylik. Bu masalada biz shuni bilishimiz kerakki, Sharqiy Turkistonlik bo'lish sifatimiz bilan biz chet elga chiqadigan har bir Uyg'ur shu vatandagi necha millionlagan xalqimizning ovozi bo'lamisak, vatanning ichida yashasamiz, sana nima keladi yani? Nima keladi? Ama hozirgi vaziyatda Uyg'ur bo'g'inining o'zi jinoyat, musulmon bo'g'inining o'zi jinoyat.
şu rayonda yerlik halik bulup da törelgeninin yüzü cinayet. Onda bo'lganken bu yerda dest turib ketishimiz lazım. Korkunç perdesini yitib tashlashimiz lazım. Xuddi İsa aleyhissalatu vesselam Qur'oni Karimda "Manga yordam qildiganlar bormi?" degan vaqtida "Men ansari ilalloh" degan vaqtida "Nahnu ansarulloh" deb dest turib ketishimiz lazım asla. Hamda nima uchun bunda bo'lmaydi deganda yanılı biz bu nima uchun xalqimizning bu masalada aktiv bo'lmasligini yana Xitoy zolimlarga alsak to'g'ri bo'ldi deb qarayman masalaning asosiy tarafini. Chunki Uyg'ur xalqi gerçi chet elda yashagan bo'lsa-mu, uningki qalbida har kunisi so'raydigan Xitoy saqchisi bor. Xitoy saqchisi ruxsat bersa o işini qılalaydı, ruxsat vermese qılanmaydı. Yani bundaç qılıp aytganda Xitoy saqchisining kölengisidan qutulanmaqlıq. Yani uyqumuzdan artıq uyg'onishimiz lazım. Özümüzning masalasiga özümüz ko'ngil bo'lib, uningga ega chiqishimiz lazım. O vaqtida boshqalar bizningki masalamizga yaxshi qatnashadi, berdigan yordamini qilalaydi. Ammo biz haliqi üzümü peş ağzımı çüş degen nazariyada o'ngda yotadigan bo'lsak, bu mesele milyon yıllargacha so'zilib ketsin, yana hal bo'lmaydi yani. Biz bu yerda hal qilishimiz lazım. Hal qilishning eng birinchi ochqichi biz o'zimizda. To'g'ri, nurg'un xizmatlar bo'ldi, nurg'un utuqlar qo'lga keldi, ammo bu utuqlarni hurriyat yo'lidagi, ozodlik yo'lidagi besilgan birinchi qadam. Bu qadam davomlash lazım. Xo'sh. Şu an özümüzge ege çıksak bu mesele hal buludu yani. Turguncan, sizden alsak, emmalardan birden. Hoş. Ben bu yerde milletimizin bu şu noktunu yaxşı düşünüverişini talep kılıyorum. Bu bir milli meseleler bilen aramızdaki ictimai meselelerini farklandırıverişimiz gerekiyor. Milli meselelerde meyli bu bizim düşüncemiz din buluştan qat'i nazar. Meyli ideyamiz, ideolojimiz qaysi ideolojiya buluştan qat'i nazar. Ve mensup bo'layotgan teşkilatımız qaysi teşkilat buluştan qat'i nazar. Umumi bir milli meselelerde hemimiz ortak bir yere kelishimiz gerek. Bulunma hazırki meselen Xitoy irqiy qirg'inchilik olib beryapti milletimizga. Bu mesele hemmimizge münasebetlik mesele. Bu hiç kandak bir teşkilatının ya ki ideolojik bir dürbülük insanların meselesi emez. Bu bütün Uygur milletinin üstünden elip verilatkan irqi qirg'inchilik. Bu Xitoy dindarlarımızı zaten solab hemen lagerlarga qamab qilib oldi. Ziyalılarımız mı kıldı? Sanatçılarımızın tatip kıldı, baylarımız da kıldı, zaten siyasetçilerimizin burun kıp boğan, hatta Xitoy bilen birle hizmet kılan, birle yıllarca 30-40 yıl birle işleyenlerini mi yani lagerga solab irqiy qirg'inchilik olib beryapti. Yani bu noktani tushunishimiz kerak. Endi bu chet elda bizning faoliyatlarimizning toza kuchli bo'lmasligining sababi xalqimizning shu nuqtani aniq ayirolmaganligi. Mesela bir devlette 2-3 teşkilat bağlayımız. O teşkilatını bir teşkilat uğurlaştırgan namayışka A teşkilatını kollaydıgan bir kısım insanlar bağmaydıgan bir adet var yaman. Yani bu adetini yok gerek. Bu milli meselelerde, belli özellikle teşkilatının işki faaliyetleri olsun. O meselelerde özen ayrım kıl. Özünün ideolojisi oxşaş geldiğin, düşüncesi oxşaş geldiğin, ictimai münasibetin yaxşı teşkilatı var. Ama milli meselelerde, umumi meselelerde hemme oxşaş buluş gerek. Meyli qaysi teşkilat uğurlaştırgan bolsun, qaysi xildeki kişiler uğurlaştırgan bolsun, Xitoyga karşı her qandaq bir namayış bolsun, Xitoyga karşı her qandaq bir bayanat bolsun, Xitoyga karşı her qandaq bir faaliyet bolsa, bununla umumi xalq birdek ovoz qilish kerak. Şuna xalqimiz şu teşkilatlar arasındaki
ijtimoiy munosabat bilan umumiy milliy munosabatni farqlantirib olsak, u vaqtida andan keyin biz o chet eldagi davoyimiz kuchlanadi. U vaqtda biz milliy masalalarda boshqa millatlar masalan Türkiye'de de parlamentde birkaç parti var, birbirine karşı ama Türkiye'nin milli menfaati kelgan vaqtida hem o'xshash birden ovoz chiqadi. Mesela terör meselesi kelgan vaqtda hech qanday parti o teröristni ochiq oshkora qo'llamaydi mesela. Shunga o'xshash milliy masalalarda hammamiz o'xshash bo'lishimiz kerak. Hammamiz bir niyat, bir maqsadda bo'lishimiz kerak. O vaqtida andikin biz inşallah faaliyetlerimizni kuchli qila olamiz, u vaqtda g'alaba qila olamiz, Xitoyga qattiq zarba bera olamiz. Xo'sh. Ko'p rahmat. Kimdan? Abdurahmon efendim. Sizdan bir gap olaylik. Andikin doktordan gap olaylik. Endi bu sizlar o'tirib qo'ygan sual mesela bu için aktif olmaydı diyen sual oldu mu? Bu sualda aslında halkımız Avrupa kelgende hem de hemmesi desek buludu siyasi panalık izlep kelgenler var. Siyasi panalık mı mühendisliği Avrupa'da bilirim mühendisliği. Bildiğin gibi bu siyasi panalık diyen bilmeyi ket kagallı bolsama bu Avrupa'da bilgizip oradan nemdige demekçi oğanlığına oradan düşendirip ondan keyin bir yerde oturum berilgan gap, ikamet berilgan gap, turuşluk nemesi berilgan gap. Bu aslında hemmeden meydanga çıkıp gitişi gerek bo'lgan bir iş. Hem de bir yerde iki sebep var hem de. Nemiş ortaga çıkıp gitmeydi desek. Birinciden bizim hem de millet hem Xitoy şunda besimni qilavergandan keyin besimda yashavergandan keyin shundaqa bir xotirjamlik bir yag bo'lgandan keyin ham u besimni unutib qilib ham biz ko'zimiz biroz ochroq ko'nib qolgan millat o'xshaymiz hamda bir xotirjamlik yaga yoki bir narsaga erishgandan keyin ham ko'rgan kunimizni unutib qoldik ekanmiz. Ondan kichikina bir pul tepish veya ki ish veya ki xizmat veya ki bu degan narsa tijorat degan narsa obdan bo'ldi ekan shuning nimasidan voz kecholmay shuning bilan shunga mashg'ullab ketganmiz hamda. Bu biladi asli. Bilmasa zaten o'zining zulmda qolganligini mishat to'liq ifodalab bermasa bu yerdagi hukumatlar uningga istiqomat bermaydi. Aşında turulğun hem de bizim bir xotirjam turmuş kelgandan keyin ham ko'zning ochlig'i bir sabab bo'lib qoladi. Bu biraz qo'pol gap bo'lib qoldi hamda kechirim so'rayman. Ifodalash shunday bo'lib qoldi. Ikkinchidan ham yana bir umidsizlik bor hamda xalqimizning hammasining nimizda qancha namoyish qilgan bilan, qancha buni qilgan bilan bu hukumatlar nima qilib berdi, ishimi qilib bermaydi. Yoki nima qilib berdi u bu degan gaplar bak taqilib ketilgan ekan hammaning og'zida. Voy yillarcha namoyish qilibdi, nimaga foydasi bo'libdi? Da'vo qilibdi, bu tashkilotlar oxirida ishimi yo'q. Bu Xitoy unda kuchli, Xitoy bunda kuchli degan narsani shunda yoki Xitoyning odamlari buni taqitidi yoki bilib bilmay xalqimiz shunga quloq solib qo'yganlik. Endi buningga bundan keyin unda bo'lmasligi kerak. Mesela amaliyotda Amerikani ko'rdik, masalan, Kanada ko'rdik, Gollandiyada masalan bundan bo'lmaydi ekan, qilgan harakat bo'sh ketmaydi ekan. Alloh taolo ya'ni dillarni boshqaruvchi bir zot bo'lish sifati bilan Alloh taolo adil bir adolat sifati bo'lganlik buni ko'ryapmiz. Masalan, kim bo'lsa uning dilini nima qilib, mayil qilib haqiqat tarafga uni ko'ksitgan. Yetarki biz qanday qilsak, ya'ni biz harakat qilsak, Qur'oni Karimda deydi "Vallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana" masalan, tirishganlarga Alloh taolo men beraman deganlikni ifodalaydi va ham va allaysa lil insani illa ma sa'a. İnsan zaten tirishsa, ondagi tirishganni qo'lga keltirdi degan bu ayetlerden biz Müslüman buluş sütümüz bilen bunu qaraydigan bo'lsakmi, mana bunun bir misallarını yaşavatımız ahir günündeki vaqtida. Şunun için biz milletimiz bundalık biraz
maddi veya ki bir erişken nersimizge razı olup oturup kalmay yaşayan küllerimizni eslep turuşumuz gerek. Çünkü onunla yana doçar bok qilishimizdan Allah saklasın ve hem halkımız zaten milletimiz, ailemiz, urug' tuqqanlarımız hemmisi zaten köylükünü körüvatımız ve ala kılanmavatımız. Şunun için hem bundan keyin hem de bu misallarını köygenden keyin halkımız çokum oğunudu ve bunun faydası barken hem de dest turaylı diye kilidi dep guman qildim, dep umid qilmayman. Hoş. Köp rahmet. Doktor Muhammed Ali efendim. Ben bu sohbetin işgal gap bilen xulosalasam, birinci biz davani ibadet deb tushungan vaqtimizda bundan keyin bu davo haqiqatan ilg'or bo'lib haqiqiy ilgari surib mavzu. Qanday deganda biz Sharq Turkiston xalqi musulmonlar savobga bak amra xalq biz. Başka Müslümanlar başında. Ama biz savab deydiği işe acayip ehemmiyet verimiz emdi. Şuna bunun ma kılgan davayım ibadetken de biz bu şu düşüncenin toğuzga vaktimizde takım ilgileş kılıdı. Kanda degende Müslüman zeminini tatip ediş için ben dava kılsam bu ibadetken de bunu biliş gerek. Mezlumlarınki avazı bulup, avazın anlatımında bu ibadet buluş gerek. Hatta bu hakkı binası yazaylı, namaş kılaylı, kanda faaliyet buluşturan kat'i nazar, menin müşveten şunu kılgınım, Allah'ın ki bana buyurgan, yani İslam'ın bana buyurgan ibadeti hikayende bunun düşünce vaktimizde, onun için bu yolda sabır kılıp uzun müddet devam kılıp mağımız. Bu yolda eziyet var, cefa müşakkat var, hakaret var, her kanda tehditler var. Ama biz bunu itikadımız olsun diye vaktimizde, onun için her kanda tehditler, haymi hatarlar biz için adli tuyuldu. Bu birinci. İkinci biri, biz vatanımız Şarkı Türkistan'ı çokum Xitay'ın koldan tatip alıdığanlıkımızga işençimiz yüz buluş gerek. Xitay'la Şarkı Türkistan'ı bizden zeminimiz emez. Hemen bir gün koldan ketip kalıdı o da işencisi bu açka bir neçe milyon halkını turmuğa sulap, lagerlarga sulap kallısını yiyor. Terbiyeni güçlendirip tarihini borumlap kılıyordu. Nilişka degende Xitay'ınki bu Şarkı Türkistan Xitay'ın zemin emeskini Xitay yaxşı bilgenlik üçün. Şuna biz bu hatta bu müstakillik degen bunda beriladigan narsa emas. Müstakillikni tatip aladigan narsa. Şuna biz Şarkı Türkistan zeminimizni, şu vatanimizni çokum Xitay'ın koldan tatip alıp müstakil kılmayız. Deydigan müstakillikimizga %100 işencimiz bu vaktimizde onun için bu dava takımı canlanıdı. Dava yolu tartkan cevap biz için halavet duyuldu. Köpten köp rahmet. Allah razı olsun. Stüdyodaki kıymetli mehmanım Aysa Saud efendim ve başka her qaysı devletlerdeki barlıq mehmanlarım. Hem onlara köpten köp rahmet eğitimen. Allah razı olsun. Kıymetlik fikir verdiğine rahmet. Allah razı olsun. Kadirli görünmelerimiz şuna kalıp bugünkü Avrupa'da Şarkı Türkistan davası programımız müşahede ahırlaştı. İnşallah Rabbim ömür verse deginimdek her ayda bir şundaq başka devletlerdeki bu bugün fakat 3 devletlerle paranlaşıptık. Germaniya, Finlandiya, Gollandiya. İnşallah aldığımız günlerde mi yana şu her qaysı devletlerde şu yerde faaliyet kılan kıynaşlarımızı ekran qilib kelib şu yerdeki halkımızın ahvali, Şarkı Türkistan meselesininki qanchalik bir derecede kun tartib ekanligi haqida suhbatlarni elib boramiz. Ammaylan men şu suhbat oxirida böyle qarindoshlarimiz ustozlarga ait güzel bir gapni qildi. Arab dünyasida tunilgan bir Anvar Malik deb bir ustozniki bir tweet'i bor, telefonimda o'chib ketibdi hozir. Nəhayət qısqa, güzel bir tweet yollab diken bir qancha gün burun. Əmdi biz bugünkü zamanның firavuni bo'lgan Xitoy tajovuzchiligidan iborat bu tajovuzchiga qarshi harakat qilyapmiz. Shunchalik ojizligimizga qaramay, kuchsizligimizga qaramay, lekin
her Firavunning bir Musa'sı bağlıqa hiçbir zaman unutmasağımız gerek. Meyli qançilik onun şu Firavun öz vaqtida bu tarix şunda bir qaraydigan bolsaq keynimizga burilib qanchilgan Firavunga o'xshash Firavunsimon maxluqlarni yutib etganligini bilamiz, ko'rimiz shuni. İbretlik holatda yutib ketgan. Tarix o'zininki xilma-xil shaklda vayron qilib yo'q qilgan Allohninki ilahiy adolati. Qanchalik kuchli ko'p kesib bo'lib ketsin, o'z vaqtida shu Firavunni şu tangdassiz armiyasi qo'g'daydi, atrofidagi chaparmanlar uning butun jinoyatlarini haqliq deb vaqirab berdi. Hammani qiladi yani. Bugungi zamonda qanday bo'lgan bo'lsa, o zamonda shu zamonga ko'ra eng qudratli shaklda qilgan edi. Ammo Allohninki adolati zimmin qo'ygan bir adolati borki, mayli u uzun bo'lib ketsin, zulm davri uzun qisqa sursin, Allah irade qilgan muddatcha surdi. Onun kendinden bir Musa kilideki, onun bütün kurgan saltanatının hammasini yok kılıp ötediğin bir güç Allah tarafından çoğun meydana keltirildi. Bu imanımız bilen, bu itikadımız bilen her qancha bizga çoğun görünüp kepkesimi, bizde Allah'tan ibaret, biz bilen imanımız, biz iman etkan Rabbimizden ibaret bir güç bizden keynimizde. Ben sana yardım bermen deb atkan Allah'ımızga imanımız şununla bağlap durup özümüzni herkes aciz görmey. Allah'ın hatta ki ana şundaq dünyadaki en peskeş, en vahşi, hiç qandaq bir insanlıqdan, hiç qandaq bir medeniyet bir nesiden nisibesini alanmagan şunda bir mahluqni mağlup qilishqa roburo bizni şunun düşmanı qilib mushuni yo'qotgan degandan iborat bizni bir kurash maydonida bizni şunun bilan urushadigan sabti qilib qo'ygan Rabbimizga rahmat etishimiz, shukr etishimiz kerak hatta. Buni sharaf deb bilib, Rabbimiz mushunda bir mahluqni insoniyatga, insonga emas, butun jonivor shu Xitoydagi hatta bichora mushukmi kecha kunduz holatda shunga iymonimiz bo'lsinki, shu hayvon qurut qo'ng'izdan tatib Allohga nola qildi. İnsanlar bo'lsin. İnsanlarla emas, bizning xalqimizlarla emas. Şu vatanimizda yaşaydigan, hatta özünün diyarlarda yaşaydigan işitmişik hayvanlardan tatib Xitoyning pastkeşligiga Allohga nola qilib duo qildi. Yig'laydi aş hayvanlar chiqdi. Çünkü ular insan emas. Çünkü ular bütün vahşilik bilan ashni o'ltasimi eng vahşi usullar o'ltirdi, eng vahşi usullar iste'mol qildi. Bunu bilishimiz kerak. Onun vayron bo'ldigan, tugaydigan ibretlik holatda dunyoga ibret bulduğan holatda tugaydigan kundan keldiganligiga o'zimizning ismini bilgandek, ashundaq ismimizni ismi nima desa, ikkilinib qolmay, o'yinib qolmay javob berganimizga o'xshash, uning vayron bo'ldiganligi ashundaq darajada ishonishimiz kerak yani. Rabbim cho'qim bu sabti bizni ana shundaq bir nejislarga dushman qilganligi uchun rahmat aytamiz Rabbimizga. Allah ömür basi aldığımızdaki sandık görüşküşü aman boğaçlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.